Tahlillarga ko'ra jahonda yuz berayotgan o'lim holatlarining qariyb 60% yurak-qon tomir tizimi kasalliklari oqibatida kelib chiqmoqda. Shu sababli O'zbekistonda ham mazkur yo'nalishda eng ilg'or innovatsion texnologiyalar, tashxislash va muolaja usullarini joriy etishga katta e'tibor qaratilyapti. Bunday murakkab amaliyotlar viloyatlar miqyosida tibbiyot muassasalarida ham bajarilayotgani ayniqsa quvonarlidir. Joriy yilning 16-noyabr kuni Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filialida ham ilk bor ochiq yurakda murakkab jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Unda bir guruh yetakchi mutaxassislar ishtirokida ochiq yurakda aorta koronal shuntlash, mitral va aorta klapanlarni almashtirish operatsiyalari amalga oshirildi. Birinchi operatsiya muvaffaqiyatli o'tdi. Sog'liqni saqlash vazirligi va ilmiy markaz tashabbusi bilan tashkil etilgan navbatdagi xalqaro ilmiy anjuman davomida ham xorijiy hamkasblar bilan hamkorlikda yurak sohasida bir nechta operatsiyalar tashkil etildi. Buxoroda ochiq yurakda aorta koronal shuntlash operatsiyasi ishlab turgan yurakda aorta koronal shuntlash operatsiyasi rejalashtirilgan. 60 yoshar bemor uzoq davridan bir, uzoq vaqtdan birin yuragi xastalanib kelgan. Mana hozir Buxoro mutaxassislari bilan hamkorlikda, birgalikda aorta koronar shuntlash operatsiyasini bajarmoqdamiz. Bunday mahorat darslarining maqsadi bu mana muhtaram prezidentimizning gaplari bor. Yuqori texnologik ixtisoslashtirilgan tibbiy yordamni bemorlarga yaqinlashtirish kerak. Mana shu borada bizani markaz, Rishtiyoyim markazida katta ish olib borilmoqda. Bemorlarni saralab shu Buxoro shahrini o'zida kardioxirurgik xizmatni yo'lga qo'yish amalga oshirilmoqda. Konferensiyaning nazariy qismida respublikamiz va xorijning yetakchi mutaxassislari butun dunyoda dolzarb bo'lib turgan yurak-qon tomir kasalliklari va ularni davolashning yangi samarali usullarini tahlil qilishdi. Bu yo'nalishda duch kelinayotgan muammolar muhokama qilindi. Konferensiyaning 3-chi kuni markazning Buxoro filialida aksiya tashkil etilib, turli yurak nuqsonlari mavjud bemorlar tajribali mutaxassislar ko'rigidan o'tkazildi va tegishli maslahatlar berildi. Mazkur chuqurlashtirilgan o'rganishlardan so'ng 16 nafar bemorga jarrohlik amaliyoti uchun yo'llanma berildi. Ma'lumot o'rnida aytish mumkinki, markazda mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan kardioxirurgiya va angiografiya xizmatini Buxoro viloyatida keng tatbiq etish uchun zamonaviy talablarga mos angiohirurgiya binosi qad ko'tarmoqda.